O'zbekona.uz taqdim etadi. Yengil hayoting barchasi o'tkinchi, jonim yonimga qayt. Yoki menda yomonlik ko'rdingmi? Seni qani ayt. Menchalik seni hech kim sevolmaydi. Jonim o'zimga qayt. Qaysi beting bilan meni unutishga qilmoqdasan harakat? Har ikki so'zing orasida meni unutding degan mavzular bisyor. Agarda oq yo'l desam indamay kechishgacha tayyor holating g'azabimni keltirar, bu qalbim uqsinar. Axir o'zing emasmi avvaliga sizga mehrim boshqacha deya aytganing? Bu nimasi endi hamma va'dalaringdan qaytganing? Esingdan chiqardingmi har ikki daqiqada qizg'onib qo'ng'iroq qilar eding? Kim bilan siz va qayerdasiz deya meni rashk qilib hammadan qizg'anarding-ku, tinch o'tirmasding-ku. Yana meni hech qachon tashlab ketmaysiz degan gaplaringga nima deyish mumkin? Yodimdan chiqmaydi endi o'sha kun. Bunday no'haqlikdan keyin o'ylab ko'rchi, qoladimi ayt meni bag'rim butun. Yonimda bo'lganingda edi to'g'ri bag'rim butun. Shu bag'rimga boshingni qo'yar eding, sevaman jonim deb kelarding. Yuzlarimni qo'llaring bilan sillar eding. Yana senga qancha misollarimni keltiray, yoki senga qanday qilib sevishni o'rgatay, yoki kerak bo'lsa beraymi jon labingdagi qizil bo'yog'ing. Misol edi jonim ko'ksimdagi o'sha qora oqqan qon. Meni unut demagin, meni unut, meni unut demagin. O'zbekona.uz yengil hayoting barchasi o'tkinchi, jonim yonimga qayt. Yoki menda yomonlik ko'rdingmi? Seni qani ayt. Menchalik seni hech kim sevolmaydi, jonim o'zimga qayt.